bola sotaman, bola beraman deb men o'zim majburdan shunday deb yozib olganman, o'zim bilmaganmanda. Tushkunlikka tushib qolganman, ikki bolani qanday qilib boqaman? O'zi qarzga botib qolganman, balnisadan olib kelishganman, unga qarzga botib qolganman. Keyin nima deyishim bilmay, keyin shunday deb yozdimda, bo'lmasa ilojim yo'q edi-da. Bo'lmasa men farzandimni berishga umuman nima emas, qaysi ona farzandini beradi masalan? 21 yoshli Nodira ijtimoiy tarmoqlardagi guruhlarning biriga 20 kunlik egizaklarini savob uchun biror yaxshi insonga berib yuborishini yozib, e'lon qoldirdi. Bu noodatiy e'lon ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Mittigina Fatima Zuhralarni asrab olishga talabgorlardan ko'ra, ularning yosh onasini haqoratlab izoh qoldiruvchilar ko'p bo'ldi. Shu boismi, e'lon tezda o'chirildi. Ammo Moskvadagi vlogger Muhammad Rabi Rahmatov e'lon egasi bilan bog'lanishga ulgurgan edi. BBC O'zbek xizmati Muhojir Nodira Xudoyberdiyev va chaqaloqlari bilan ijarada yashab turgan xonadonga borib, u va uning onasi bilan suhbatlashdi. Yosh ayol nima uchun bu qarorga kelgani va muhojirlikda kechayotgan hayot haqida gapirib berdi. Nima desam, endi bola boqishga ham o'zimizni ham kuchimiz yetmaydi. Masalan, men ishlamasam, ikki bola bilan onam ishlolmaydi. Ishlolarda endi yoshlarim o'tib qolgan, majbur. Endi nima qilsam, endi yozdim, ozgina mablag' beringa, shuni oda yozdim, lekin odamlar har xil tushundi. Unaqa emas, noto'g'ri o'ylamanglar, men farzandim uchun yaxshilik qilinglar deb so'radim. Men farzandimga narsalar oldim, uni qarzga botib qoldim. Sizlar o'ylamanglar, qarzi uchun balasini sotdi deb o'ylamanglar. Bu gaplar emas, noto'g'ri, lekin men farzandim uchun so'radim, deb yozdim qaytib. Sotaman demagansiz-da u yerda bolamni savob uchun berib yuboraman degan ekan. Shunday deganman, shunday savob uchun beraman deganman, lekin sotaman deganim yo'q. Yo'q, o'sha berib yuboraman deganingizda rostdan bermoqchimidingiz birortasiga qiynalganingizda? Emasdim, bermoqchi emasdim. Shunchaki yozib yuboraman-da, shuncha siqintilarim bor edi ozgina, shuning uchun qiynalib qoldim, juda ham qiynaldim, tushkunlikka tushib qoldim. Erim tashlab ketdi. Endi oilamizda o'g'il bola yo'q, ya'ni ikki ayol hech nima qila olmaymiz-da bu bola bilan. Meqqa begona yurtga bola boqish juda ham qiyin. Nodira, turmush qurdim deyapsiz, nimaga zaksdan o'tib oila qurmadingiz? Faqat nikoh bilan oila qurgan. Menga aytdi, bolani tug', keyin o'g'il farzand bo'lsa men seni nikoh qilaman, qiz farzand bo'lsa men seni ajralaman deb aytdi-da menga. Shu gapdan ham siz bilmadingizmi niyati jiddiy emas deb? Men ham zaksdan o'taylik dedim, zaksdan o'taylik dedim, ozgina ishlay dedi, men Moskvaga dedi, 2-3 kun ichiga men Tver oblastiga boraman dedi. Biz o'sha yerga kachka zavodga ishlardik. Keyin ha dedim, kutdim, kelmadi, kutdim, kelmadi. Keyin nima kachka zavodga biz ishladik, namga oyoqlarimiz shishib ketdi. Keyin keldik bu yoqqa, kelganimizdan keyin eshitdikki Tojikistondan telefon keldi, eshitdik mana shunaqa, u keldi eringni uylandi. Xo'p dedim, endi boshqa telefon ham qilmayman, unga gapirmayman ham dedim, talog'imni berdida ketdi, yarashmayman san bilan dedi. Men o'g'il kutuvdim dedi, birinchi farzandingni o'g'il kutuvdim dedi, manga qiz kerak emas farzand dedi. Xohladida topshirib yubor, boshqa detdomga topshirib yubor dedi, yo dedi bir o'zing katta qilsang o'zing katta qil dedi. Men aytdim, o'zim tug'ib katta qilaman xudo xohlasa dedim, tashlab ketmaydi dedim. Keyin ezildim, narsa bo'ldim, balinsaga pul ketdi, narsaga pul ketdi. Shu 6 oyligidan beri tekshirtiraman balinsaga, keyin yana 7 oyligidan keyin, 7 oylik bo'lgandan keyin balinsaga tushdim, keyin dunyoga keldi. Keyin majbur bo'ldim shu gaplarni yozishga, lekin men bola berish niyatim yo'q. Mana shu yordam uchun, mana shu ozgina mablag' uchun so'ragandim. U yigit ota-onalariga siz haqingizda aytgan deb o'ylaysizmi yoki aytmagan? Aytgan, aytgan, даже otasiga ham aytgan, ukalariga, singillariga aytgan, lekin ular aytishdi, qarshilik qilishdi, boladan voz kechma, boladan voz kechsin, senga bir umr farzand bo'lmasligi mumkin deyishdi. Onasi menga telefon qilgan, ke degan, seni qizimday qabul qilaman degan. Keyin men aytganmanki, o'g'lingiz meni talog'imni bergan, men u uyga borolmayman qaytib dedim. Shundoq yetim qilib tashlab ketdi balani dedim, chunki o'zim yetim bo'lib katta bo'lganman, bu bola ham yetim bo'lib katta bo'lmasin deymanda.
Nodraning onasi ekranda ko'rinishni istamadi, ammo biz bilan suhbatda 5 yil oldin baxtsiz hodisa tufayli uylari yonib ketgani, uy ichida turmush o'rtog'i alangadan chiqa olmay qurbon bo'lganini so'zlab berdi. Boshpanasiz va oila boquvchisiz qolgan ona qizi bilan tirikchilik va uy olish maqsadida Tver viloyatiga ishlashga kelishgan. 16 yoshimdan dadamdan ajralib qoldim. Vafot etib qoldilar. Keyin biz nima ilojini topa olmadik, keyin bu yoqqa keldik. Maktabdan 9 sinfdan chiqib ketdim. Endi ilojim bo'lmadi. Uyga onam bola. Uyimiz sovuqlik qilardi qish kuniga. Oyoq kiyimlarim shundoq oyoq kiyimga olishga pulim yetmasdi daje. Hech kim qarashmasdi yo'da. Oyimga yordam beraman deganman. Ishlaganmiz. Keyin men maktabda ishlaganman, farroshlik qilganmiz. Shunaqa qilib pul topib, o'zimiz kunimiz o'zimiz ko'rib, keyin xolam uyiga yashadik. Xolam uyidan Rossiyaga keldik. Kachka zavodga ishladik, Moskvada ishladik. Mas bolam 6 oylik edi, 6 oyligi ham ishladim. Ozgina bo'lsa ham produkta pulini ishlab turdim. Kunlik ishlasam ham produkta puli bo'ldi. Nodira hayotda qoqilgani va pushaymonda ekanini bildirdi. Endi nima desam, qiz bola yoshman, adashdim. Aldanib qoldimda, keyin aldanib qoldim. U ham yigit edi, keyin ketib uylandi. Shunaqa qildi, men bilmaganmanda. O'yiz o'shanda bilib rozi bo'lgan turmush. Ha, shunaqa deganlar. Lekin u bola ham bizani ishontirdi. Ikkita ayolni ishontirib, uylanaman, qizingizni baxtli qilaman, o'zimni yaxshi ko'raman, sevaman qizingizni deb yaxshi ko'rib menga uylandi. Men ham xo'p degandim. Nima deding? Nima dedim endi? Dedim restoranga kichkinacha to'y qilib berdi. Ota-onasi qatnashmadi. Ota-onasi kelmadi, ya'ni ota-onasi iqdan o'zim kelinimdi, endi narsa bo'lib ota-onasi rozi bo'ldi. Ular yoshlari o'tib qolgan, kelisha olmadi. Lekin meqa bola bo'lib qolgandan keyin keta olmadim. Ozgina ishlaylik deb keta olmadim. Bu xonadonni Nodira shar'iy eri bilan birga ijaraga olganini aytadi. Ammo eri tashlab ketgach, ishsiz ona bolalar ijara pulini to'lashga qurbilari yetmagan. Biz ikki ayolmiz, qana qilib to'laymiz? Sal arzonroq tushib bering. Biz hech qayerga ishlamayapmiz, dedilar. Keyin nima desam, tushunmadi. Hijoblik ayol, namozxon ayol tushunmadi. Birinchigacha pulni bersanglar beringlar, bermasanglar ko'chaga chiqib ketinglar. Bolalar bilan qayerga boramiz dedik. Yo'q dedi, siz chiqib keting dedi. Birinchigacha pulni topib bera olmasangiz chiqib keting dedi. Keyin biz bolalarga balinsadan endi kiyim-kechaklar olganimizga, ya'ni borib kelganimga ancha pul ketdi. Uy xazinasidan qarzga oldik, ham 30 ming berishimiz kerak, ham qarzlarni berishimiz kerakda. O'sha hozir qistayapti-da. Hozirda bir oylik ham bo'lmagan chaqaloqlar sovuq uyda yotishibdi. Onaning ham sog'ligi yaxshi emas. Bu voqealardan Nodraning onasini ham qon bosimi bezovta qilib turibdi. Ammo hech birlarining tibbiy yordam olish uchun imkonlari yo'q. Shunga qaramay, ikki qizaloq bu xonadonga birozgina yaxshi kayfiyat taratib turibdi. Ikkalasi bir xil ekan, qanday ajratyapsiz? Shu sochidan adashtiraman, bu yog'iga qorachasi bu, buni soch o'sgan. Ulusiga soch o'smagan, u sal oqroq, bulusi qararoq, o'shandan ajratib olaman. Bu ko'proq yig'laydi, u ozgina jim yotadi, spokoyna. Zuhra sal shustriroq, u spokoyna bo'lib yotadi, o'shandan ajrataman. Juda ham kichkina, necha kilo tug'ildi bular? Bu bittasi 1 kiloyi 60 gram, bittasi 1 kiloyi 80 gram tug'ilgan. Balinsaga yotgandan keyin detskiga ozgina qo'shilgan bular. Endi necha kiloligim bilmayman to'g'risi. 7 oyda tug'ildi. Ha, 7 oyga tug'ganman, chunki asab bo'ldim, nerv chitqildim, o'yladim. Erim tashlab ketgandan keyin kimga dardim aytaman dedim. Yonimga kim turadi dedim, balinsaga kim olib boradi deb o'ylab siqildim. Har kun kechasi uxlolmay chiqardim. Qanaqa boqaman, qanaqa bo'ladi deb. Keyin birdaniga dardim tutdi. 2 marta qon oldim. Qonim kam ekan. Qon oldim. Bolalarim ham ozgina qoni kamroq. Endi bularga ham lechinni kerak, balinsaga olib borib turish kerak. Qaro kerak. Qaro uchun endi hozir bizning sharoitimiz bo'lmayapti, o'shaning uchun turimiz. Tasavvurimga sig'may ketyapti-da. Bitta farzand ko'raman deb o'ylagandim, ikkita bo'ldi. Ikkovini boqishga kuchim yetmay qolyapti-da. Bitta kasha, endi bitta quti yetmay qolyapti ikkalasiga.
qolyapti, tugab qolyapti. Olishga ham endi ozgina ozib pulimiz yo'qroq bo'lib qoldi. Ayni paytda bu oiladagi bloger Muhammad Rabi va asli o'zbekistonlik tadbirkor Shahobiddin yordam bera boshladi. Bizning o'zimiz kompaniyamiz bu. Biz maydagina ish perevozka bilan zanimat qilamiz. Yordam kerak bo'lsa, inna polnosti obispecheniye emasu, lekin sizga keraklik bo'lgan muolajalarni, misol uchun biz o'zimiz kompaniya tomonidan sizga yordam qilishimiz mumkin. Shu bolachalar uchun savob yo'liga inna. Agar bilet muammosi bo'lsa, uni biz olib berishga tayyormiz agar ketamiz desalar. Masalan, siz shunday deyapsiz-ku, men rozi bo'lib turman, lekin onam yaki qolib qoladi-da, onam yaki qoladi-da, o'shaning uchun men nima deyishim bilmayman. O'ylab ko'rib aytaman. Oilaviy maslahat. Ha, oilaviy maslahat qilamiz. Agar ketmoqchi bo'lsam, ketib yoraman. Lekin bu yerga ham juda ham qiynalib qoldim. Suhbatimiz so'ngida Nodira taqdirga tan berganini aytadi. Bolalarim uchun endi Mustafar onam uchun yashayman. Onam yoshlari o'tib qolgan, 53 ga kirganlar. Bolalarim salgina kattaroq bo'lsa, endi o'zim ishlayman, narsa qilib o'zim kunim, o'zim ko'raman.